Xotin, eshik jing'illayapti, qaramaysanmi? Kim ekan erta? Alo, Muza. Kecha chaqirgan qizlaring kim edi? Basharasi esimda yo'q. Eshigimni tagida bittasi turibdi. Uyimizda hech kim yo'q. Dadam bilan ayam bozorga ketishgan. Kim ekan dadasi? Bolalar. Ding'illatib o'ynashgan. Ani xotin ko'ynak olaman deyotgandingmi? So'ruvdim. Ha, ol ko'ynak. Voy, rahmat. Yuvinib chiqincha tayyorladim. Bo'ling. Yuvinib chiqaman. Dadam uyda yo'q dedim-u, ketavering. Bugun kelmasa kerak. Voy, kim ekan o'zi dadasi? Yosh bolalar yana o'ynashyapti-da. Anu salonga boraman deyotgandingizmi? O'ziga qarang. Bugun boshqachamisiz dadasi? Quyosh qayerdan chiqdi? Bo'pti, yuring, choy ichamiz. Internetda bittasi eri xiyonat qilgan ekan, o'ldirib qo'yibdi. Shu ham kam o'zi, battar bo'lsin. Vahshiylik-ku. Xotin, mana shu hamma pulimni ol. Nimang kam bo'lsa qil, a? Voy, rahmat dadasi. Bo'pti, qaraychi eshikka. Iskandar Buildings mezbon loyihasidan qaynog'amga mendan podarka. Kvartirada qiynalib yuribdi dedingmi? Rahmat dadasi, rosa xursand bo'ldim. Lekin eshikka qarang. Voy, hozir shu bolalarni o'zim urishmasam. Shu eshikka qarama, xotin. Biz ham internetlarda chiqib yurmaylik, xotin. Qarama dedim. Xotin, ochma, xotin, ochma. Menayni. Dugonasi ekan-u. G'irt palakat qiz ekan.